Assalomu alaykum barchaga. Asl vlog kanaliga xush kelibsiz. Demak, bugungi vlogimiz Lodos universitetida yotoqxonalari haqida bo'ladi. Hello everyone, welcome to my vlog. And today's vlog is about the dormitories of Lodos University. Xo'p, demak, dormitoriylarni tanishtirishni va qanaqa sharoitlar bor, ularning narxlari qanday, bir boshdan boshlaymiz. Unda ketdik. Yotoqxona narxlari haqida gapirsam, yotoqxona narxlari hozirgi kunda 350 zlot, lekin afsuski keyingi semestrdan narxlar ko'tariladi. Qaysi yotoqxona qancha narx bo'lishini mana shu atrofda ko'rsatib qo'yaman, o'zlaring ko'rib bilib olishlaring mumkin. Bu yerda 1 zlot 2800 so'm. Shunga qarab hisoblaysizlar. Şeyler mümkün. Mana bu dormitoriylar, mana atrofimdaki değerli hamma bino bu şu yotoqxonalar hisoblanadi. Misol uchun mana bu yotoqxonamiz 5-chi yotoqxona, bunisi 7, bunisi esa 9. Bu 11-chi yotoqxona va uning orqasidagi 13-chi yotoqxona. Tashqi ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi asosan. Har bir deraza bitta xona degani bu. O'zingiz ko'rib turibsizlar, bitta xonada qancha bitta yotoqxonada qancha xonalar bo'lishi mumkin. Demak, bu 5 etajdan tashkil topgan. Lekin Yevropada pastki etaj birinchi etaj hisoblanmaydi, ya'ni u shunchaki asos, ya'ni base hisoblanadi. Ammo olganda 4 etaj deyiladi. Xo'p. Demak, bugünkü vlogimda o'zimni yotoqxonamni ko'rsataman. Xonamni, yotoqxonani umumiy manzaralarini va ichki oshxonalarini hammasini ko'rishlaringiz mumkin. Demak, mana ko'rsizlarmi, bu asosan nogironlar yoki shu arvachada keladiganlar yoki velida keladiganlar uchun joy, bunisi esa zinalar. Demak, mana ochamiz. Bu yotoqxonani administrator joyi. O'qishga kelganlarda birinchi manshurga kirib, hujjatlarni to'ldirib, keyin yotoqxona qabul qilasizlarni reception joyi. Undan keyin yotoqxonani pastida mana kitob o'qiydigan joylar bor. Kitob qo'ysalaring ham bo'ladi yoki mana bu yerdan har xil narsalar sotsalaring ham bo'ladi. Va yotoqxonani yutuqlari ular futbol bo'yicha va boshqa narsalar bo'yicha. Demak, unda ketdik, boshqa joylarni ko'ramiz. Xo'p, bu eng pastki etaj. Biz undan pastki, ya'ni podvol qismiga tushamiz. Va bu yerda kirish joylari, zal bor. Misolchi mana bu belik turadigan joylar. Mana bunisi bizda belik. Ko'rishingiz. Xo'p, mana pastki etaj. Mana bu yerda yana qo'shimcha belik turadigan joy xonalar bor. Mana bu kiyim quritadigan joylar. Bunisi esa piralni kir yuvish joyi. Hozir yopilgan 3 ta kir mashina bor. Kalit administratorlardan olib bemalol kirib kirlaringni yuvsalaring ham bo'ladi. Demak, biz tepaga chiqamiz. Xo'p, demak, mana ko'rishingiz mumkin, bu uzun koridor. Mana bu yerda xonalar bor. Mana demak, oshxonaga kiramiz. Oshxona mana shunaqa. Mana bitta rubbish bin.
narsalar qo'ydik, bu narsani to'g'rilashga joy. Keyin ko'rishlar mumkin, gaz plitalar hammasi ishlaydi. Har xil yozuvlar. Mana bunaqa ishlaydigan narsalar. Sinflar. Suvlar. Tok. Hammasi ishlaydi. Bu yerga ham idish to'g'rilarini qo'ysanglaring bo'ladi. Bu 4-chi etaj narsa. Studentlar dam olib, dars qilib turishadi emas. Tashqarida. Aytganimdek, bu yotoqxona narxi 350 zlot. Ya'ni 2 kishiligi 350 zlot, 1 kishiligi 650 zlot bo'ladi. Mana bu bizning xona. Demak, kiramiz. Kirganlaringda mana shu eshikdan kirganlaringda ana A xonaga bo'linadi, B xonaga bo'linadi. Har birida 2 ta odam 4 ta turadi. 4 ta odam uchun umumiy bitta dush. Mana oyoq kiyim qo'ygich, kiyim ilgich joylar, idish-tovoq yuvish joylar hammasi bor. Xo'p. Dush. Nasıl var? Aynen bu kona. Asosiy bu uzun da kona. Bir kişilik dur ama. Şunun için bana bir ikilasını birleştirgen ben bu iki. Mesela iki kişilik dursalar. Klas ayrı bo'ladi. Biri bu joyda tursa, biri bu joyda turadi, misol uchun. Xo'p, mana shkaflar, dars qiladigan stollar, tarixi, keyin Wi-Fi bor xonada. Buni o'zim sotib olganman, lekin Wi-Fi kabel tortiladi faqat xonaga, har biriga. Keyin shu mana shunaqa router sotib olib, internetga ishlashingiz mumkin Wi-Fi'da. Mana shkaflar, bu idish-tovoq turadigan joylar, har biri surishlar, mana shunaqa idish-tovoq bor turadigan joylar, bu kiyim turadigan joylar hammasi mana shunaqa. Keyin oyna bor. Ba'zi xonalarda oyna bo'lmasligi mumkin. Bu shunday xaladenligan ba'zi xonalarda xaladenlik bo'lmasligi mumkin. Endi mana bu narsalar o'zim yopishtirganman. Keyin mana bunaqa ikkita tunbichka bo'ladi. Menga kerak bo'lmagani uchun chetga qo'yib qo'yganman. Agar sizlarga kerak bo'lsa, olib qo'yasizlar. Keyin mana bundan keyin stol. Stol va mana oyna, ikki qavat. Atrofdagi manzara. Aytganimdek, bu ikkita narsa, ya'ni bitta ikkita bor. Xolislar ham 2 kishilik tursa, bittasini yerga, bittasini yerga qo'yib, 2 kishi ham tursa bo'ladi mana shu xonada. Suvlar ishlaydi hammasi. Hammasi joyida. Ana do'stlar, demak bugungi vlogimiz ham tugadi, o'z nihoyasiga yetdi. Demak, yotoqxonani ko'rdilaring. Bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Har bir yotoqxonada har xil nimalar bo'ladi, ya'ni xona tuzilishi har xil bo'ladi. Misol uchun 11-chi davrimda ko'rganlaringdek, bitta eshikni ochib, keyin yana ikkita eshik ABCL xonalar keldi. Har biriga ikkitadan odam turadi, 4 ta odam bitta dush yoki tualetdan foydalanadi. Lekin misol uchun dormitoriy 2-chi yotoqxonada unday emas. 2-chi yotoqxonada asosiy eshik ochganlaringda o'zlaringda 2 kishilik xonalarga kirasizlar, ya'ni 2 kishiga bitta dush, bitta shu vannaxona bo'ladi. Lekin narxi ham qimmat. Ular taxminan
Adaş mesela 380 idi kişilik. Bizlerde ise kişilik 350 zulu. Hop. Yana 14. dorumda ham har xil lift var yurda. Misal üçün bizlerde fakat zina ula 10 kavat mı neçeler kavat. Çünkü ham lift koyuşken. 10. dorum mam şuna katta. Hop. Demek har bir yatakhana har xil. Men sizlarga fakat şu manş 11. dorumda. Qanaqa tuzilishini, qanaqa bo'lishini o'rgatdim. Sizlarga yana bitta narsa ko'rsatdim, to'g'ri. Sizlarga yana bitta narsa, sizlar dorim tanlamaysizlar, bu yerga kelishdan oldin sizlarga qaysi dorimda bo'sh xona bo'lsa, shuni taklif qiladi va shunga borasizlar. Lekin keyinchalik birinchi semestr, ikkinchi semestrdan keyin o'zgartirsalaring bo'ladi, xonalaringni boshqa yotoqxonaga ko'chishlaring mumkin yoki kvartiraga ko'chishlaring mumkin, farqi yo'q. Rahmat hammaga kuzatganlaring uchun, mana shu yergacha ko'rganlaring uchun. Ma'lumotim foydali bo'ldi deb o'ylayman. Xato va kamchiliklarim uchun ming bor uzr. Keyingi videolar nima haqida bo'lishini xohlaysiz va qanaqa fikrlaringiz bor, shuni kommentariyada yozib qoldiring. Subscribe tugmachasini bosib qo'ying, keyingi videolarni o'tkazib yubormaysiz. Rahmat, sog' bo'ling hammaga.